A. B, V, G, A, D, молодец. E, X. X, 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 молодец. M, M harfi. M. Yana A. N, O, Молодец. D harfini topib ber, Ahmad, menga. D harfi, молодец. Mana Ahmad o'zini ismini полный, to'liq topa oldi. Nima bo'ldi, Ahmad? Твердый знак. D bo'lmadi. Ahmad bo'ldi, a? Молодец, Ahmad. Qarsak chalaylik Ahmadga. Ahmad o'zini ismini полный, to'liq topib bera oldi. Muslima kelsin. Bo'ldi, Ahmad, молодец, asalim, joyingga o'tirib ol. Muslimani topib bermagan. M. M harfi, U harfi, U. Umiddagi, uychadagi, ha, U. S. S. Bitta naryoqqa. M, U, S. L. Kni oldida L. Meni oldida. L.